Bugungi kunda bola 2 yoshga to'lgunga qadar uni parvarish qilish bo'yicha 14 yoshgacha bolalari bo'lgan oilalarga nafaqalar va kam ta'minlangan oilalarga moddiy yordam tayinlash hukumat qarori bilan tasdiqlangan kam ta'minlangan oilalarga ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali ijtimoiy nafaqalar va moddiy yordam tayinlash va to'lash tartibi to'g'risidagi vaqtinchalik nizom asosida amalga oshiriladi. Vaqtinchalik nizomning 7-bandiga muvofiq yuqoridagi nafaqalar va moddiy yordam oilaning har bir a'zosiga mehnatga haq to'lash eng kam miqdorining o'rtacha oylik 0.1527 baravari miqdorda. Hozircha 358.007 so'mdan ortiq bo'lmagan miqdorda to'g'ri keladigan o'rtacha oylik jami daromadga ega bo'lgan oilalarga tayinlanadi. Pensiya jamg'armasi matbuot xizmati ma'lum qilishicha, O'zbekiston fuqarolari, O'zbekistonda doimiy yashab turgan chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar nafaqalar va moddiy yordam tayinlashni so'rab ariza bilan murojaat qilishlari mumkin. Ariza fuqaroning doimiy yoki vaqtinchalik yashash joyi bo'yicha beriladi va unga quyidagilar ilova qilinadi: pasport nusxasi, nikoh to'g'risidagi guvohnoma, bola tug'ilganligi to'g'risidagi guvohnoma. Quyidagi hollarda tegishli ijtimoiy nafaqani yoki moddiy yordamni tayinlash rad etiladi: A. Ariza beruvchi oilasining har bir a'zosiga to'g'ri keladigan o'rtacha oylik daromadning vaqtinchalik nizom 7-bandida belgilangan mezonlardan ortiqligi. B. Ariza beruvchida yoki uning oila a'zolarida ko'chmas mulk mavjudligi va ariza beruvchi yoki uning oila a'zolarida 2 va undan ortiq avtotransport mavjudligi. G. Arizada taqdim etilgan ma'lumotlarning haqiqatga nomuvofiqligi aniqlanishi. D. Daromadlarning rasmiy manbalariga ega bo'lmagan va mehnat bo'yicha organlarda hisobda turmagan yoki haq to'lanadigan jamoat ishlari ishtirokchisi hisoblanmagan oilaning mehnatga layoqatli a'zosi mavjudligi sababli rad etiladi. Siz kun.uz xabarlarini tingladingiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda yoki kun.uz saytida kuzatib borishingiz mumkin. Eng so'nggi xabarlar, dolzarb mavzular, surishtiruvlar, reportajlar, intervyular e'tiboringizga havola qilinadi.